Bugun dunyoning ba'zi bir mamlakatlarida yaqin qarindoshlarni nikohlanishligi qonunan taqiqlangan. Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya, Irlandiya, Ukraina va ko'plab boshqa mamlakatlar yana keltiriladi. Mana yaqinda Ozarbayjon parlamenti ham yaqin qarindoshlarni nikohlanishligini qonun bilan bekor qildi. Yaqin qarindoshlar kimlar? Yondosh qarindoshlar deyiladi qonunchiligimizda. Aka uka opa singillarni quda bo'lishligi. Bunga asosan kattalar sabab bo'ladi. Yoshlar sabab bo'lmayapti. Masalan, bir yigit ammamni qizini yaxshi ko'rib qoldim, menga shuni olib beringlar demaydi hech qachon. Tog'amni qizini yaxshi ko'rib qoldim, shuni olib beringlar demaydi. U yigit o'sha qizga jiyanim deb katta bo'lgan. Uni qarab yurgan, himoya qilib yurgan. Haligi qizcha ham akam deb katta bo'lgan. Bir-biriga bunaqa tuyg'u bo'lmagan qalbida. Bo'lmasa nimaga bunaqa nikohlar joriy bo'lyapti? Kattalar sabab bo'lyapti. Bizdan keyin bordi keldi davom etsin, mustahkam bo'lsin degan ma'noda kattalarni sababidan.